Scrantondagi restoran egasi Paul Cooper 1993 yilda Bill va Hillary Clintonlar bilan uchrashganini yaxshi eslaydi. Bill o'shanda endi saylangan edi. She couldn't be any nicer to me. They were as far as I'm. Menda juda ijobiy taassurot qoldirishgan. Restoranimga kelishgani hech esimdan chiqmaydi. Olijanob odamlar deydi Cooper. Clintonlar 23 yil ilgari Paul Cooperning restoranida ta'ziya marosimi o'tkazishgan. O'shanda Hillary Clintonning otasi Hugh Rodham 82 yoshida vafot etgan edi. Scranton shahri anchadan buyon AQSh Demokratik partiyasi qo'rg'oni hisoblanadi. Ammo oq tanli ishchilar orasida Donald Trumpga ergashayotganlar ham bor. Zavodlar yopilib, ishsizlikdan qiynalayotgan jamoalarda Trumpni xush ko'rishadi deydi tahlilchi Christopher Borick. I think it's still a very strong place for Democrats. Lekin Scrantonni baribir demokratlar ilib ketadi. Ayniqsa Hillary Clinton va uning oilasi bu yerda o'z tarixiga ega ekanini hisobga olsak. Demokratlar bu shaharda chuqur ildiz otgan. Shuning uchun Donald Trumpga qiyin bo'ladi, deydi Borick. Hillary Clintonga bu joylar begona emas. Uning bobosi uzoq yillar Scranton zavodida ishlagan. Zavod bir asrlik faoliyatidan keyin 2002-yilda yopilib ketdi. O'tgan yillar mobaynida ko'plab fabrikalar ham yopildi. Hududda ishsizlik sur'ati oshdi. Shu yerda tug'ilib o'sgan Marty Kor sanoat gullab yashnagan davrlarni yodga oladi. I could take you to about 10 factories. 15 kilometer yo'l bossangiz, 10 ta fabrikaga ko'zingiz tushardi. Haydovchi bo'lganman, mahsulot tashiganman, deydi Otaxon. Uning o'g'li Marty Kor Jr. Denver shahrida oilaviy restoranni yuritadi. Aka-ukalar nomli restoran Hillary Clinton sharafiga prezident xonim degan yangicha pizza yaratib, ommaviy axborot vositalarida doston bo'ldi. Clinton aprel oyida bu mahallada bo'lib, Marty Kornning qizi bilan shaxsan uchrashdi. Shahrimizdan yana qaysi qizaloq Clinton bilan ko'rishgan? Pizzamiz bilan tanildik. Clinton dono ayol, prezident bo'lsa arziydi. Yosh qizlarga namuna bo'layotganini aytmaysizmi? Deydi restoran egasi. Marty siyosatni yoqtirmaydi, lekin siyosatchilarga gapi bor. Oddiy mehnatkashlar haqida qayg'uring. Biz shu yerda oila boqamiz, biznes yuritamiz. Amerika bu biz. Trump emas, Clinton ham emas, deydi Marty. Saylov yaqinlashar ekan, u singari tadbirkorlar, nomzodlar bizga quloq tutadi degan umidda. Shohruh Hamro, Washington.